Ayol ona büyük murabbi, millet terbiyecisi. Ayol öz farzandını sağlam voyaga yetişini, uning kamolga yetib, uyli joyli bo'lib, mustaqil oila qurishini orzu qiladi. Oila qurayotgan har bir yoshni, ayniqsa qizlarni oila hayotiga har taraflama, aqliy va jismoniy jihatdan tayyorlash mas'uliyati ham ayolga tushadi. Buning uchun eng avvalo oilada muhit sog'lom bo'lishi kerak. Er va xotin o'rtasidagi o'zaro hurmat-ehtirom, go'zal axloqiy va ma'naviy qadriyatlar qizlarimizni kelgusida risoladagidek oila qurishiga zamin yaratadi. Ayol oila boshlig'ini hurmat qilib, o'z oila a'zolariga munosib tarbiyachi bo'la olsagina, oilada tartib-intizom, halovat, osoyishtalik, o'zaro hurmat, odob-axloq bo'ladi. Oilada tinchlik va xotirjamlik salohiyatli ayol qo'lida. Zero, millatning ayollari salohiyatli bo'lsa, butun ummat salohiyatli bo'ladi. Ivan Mikhailovich Gubkin nomidagi Rossiya davlat neft va gaz universitetining Toshkentdagi filialida bo'lib o'tgan suhbat ham ayolning oiladagi, jamiyatdagi o'rni va sog'lom turmush tarziga bag'ishlandi. Universitetda muslimat.uz sayti, Bintu Sodiq va Muallim media ijtimoiy ma'rifiy kanallari rahbari Odinaxon Muhammad Sodiqning universitet talabalari bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda Odinaxon Muhammad Sodiq qizlarni oilaga tayyorlash va sog'lom turmush tarzi, ularning haq-huquqlari haqida mazmunli suhbat olib bordilar. O'qituvchi va talabalarning mavzu yuzasidan qiziqtirgan savollariga javob berdilar. Bugungi suhbatimizni ana shu oilaviy masalalarga xoslabmiz. Demak, erkaklarni o'ziga vazifa yuklatilgandek, ayollarimizga ham vazifa yuklatilgan. Erkaklar ko'pincha ta'minotni zimmalariga olganlar, oilani tarbiyasini zimmalariga olganlar va uni tashqi holatlardan muhofaza qilish va shunga o'xshagan bir qancha mas'uliyatni o'z zimmalariga yuklatilgan shariat bo'yicha, ayollarimizga esa ko'proq oilani ichidagi holat yuklatilgan. Ba'zi o'rinlarda ayollarni zaifa, nozik deydigan bo'lsak, lekin oiladagi yuklatilgan vazifalar erkakka ham topshirilmagan nozik jihatlari ayollarga topshirilgan. Chunki mana mulohaza qilamiz, erkaklar ko'chaga chiqib bino qursa, og'ir-og'ir ishlarni qiladigan bo'lsa, yoki bo'lmasa bir ko'pchilik insonlarga rahbarlik qiladigan bo'lsa, ayol uy ichida insonni bino qiladi. Tirik zotni vujudga keltirib, uni tarbiyalab, o'stirib, bir shaxsiyatni paydo qiladi. Ana shu jihatdan ayollarimizni vazifalari o'ta nozik va o'ta mas'uliyatli hisoblanadi. Shariatimiz har jabhani o'rganib chiqqan, xo soha jihati bo'lsin, xo kasb bo'lsin, jamiyatdagi o'rin bo'lsin, ayniqsa ayollarni oilada tutgan o'rnini batafsil shariatimizda berilgan. Qizlarimizga tarbiya ma'nosida ko'proq e'tibor berishimiz kerakki, hozir aytganimizdek, jamiyatni har shaxsi ayol kishining qo'lidan o'tadi. Misol aytsak, jamiyat ikkiga bo'lingan bo'lsa, yarmi erkak, yarmi ayol deyishadi. Ana shu erkak tarafi ham, ayol tarafi ham ayol kishining qo'lidan o'tadi tarbiyasidan, chunki uni tug'adigan ayol kishi. O'g'il bolani ham ayol kishi tarbiya qiladi va qiz bolani ham ayol kishi tarbiya qiladi. Shuning uchun ulamolarimiz aytishadiki, o'g'il bolaga ta'lim bersang, bir kishiga beribsan, lekin ayol kishiga ta'lim beradigan bo'lsang, bitta butun xalqqa yoki insonlarga ta'lim beribsan deb aytiladi. Uchrashuv so'ngida universitet rahbariyati tomonidan Odinaxon Muhammad Sodiqqa esdalik sovg'alari taqdim etildi. Men Karimova Ruxsora, UE18-01 ekonomika fakultetida o'qiyman, 3-kursda. Bugun hammamiz yig'ildik, nafaqat dunyoviy, balki diniy bilimni ham o'rganishga. Menga juda ham yoqdi, chunki o'zimga taalluqli bo'lgan ko'p narsalarni bildim. Universitetimiz administratsiyasi faqatgina ilm berishga emas, balki bizani dunyoviy qarashimizni rivojlantirishga yordam berib, bunaqa tadbirlarni, oilaga tayyorlash tadbirlarini qiziqishyapti. Rahmat, chunki ayniqsa bugungi tadbirimizda shayximiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf qizlari Odinaxon Muhammad Sodiqga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Juda ham foydali bo'ldi bugungi tadbirda. Ko'p diniy savollarimiz javob oldik.
eslatib o'tamiz. Ivan Mikhailovich Gubkin nomidagi Rossiya davlat neft va gaz universitetining Toshkentdagi filiali 2007-yilning 12-yanvarida tashkil etilgan. Filial faoliyati O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi qonun hujjatlariga muvofiq amalga oshiriladi. Assalomu alaykum. Gubkin nomidagi neft va gaz universiteti Toshkent shahri filialida katta o'qituvchiman. Ijtimoiy gumanitar fanlar kafedrasida ishlaymiz. Bizda har doimgi eng katta og'riqli masalalardan biri bir dunyoviy ta'limlardan tashqari diniy ta'limlarni ham talabalarga ayniqsa qizlar o'rtasida ko'proq ilm o'rganishi biz tarafdori bo'lganmiz. Bizda dinshunoslik fani bor. Ular asoslarini o'tishadi. Din asoslarini o'tishadi. Ayol qizlarni oilaga tayinlash bo'yicha alohida dasturli kiritilmagan. Shu kabi tadbir uchrashuvlarda juda ham foydali bo'ldiki, qizlarimiz ayniqsa turmush qurishda oldingi o'zlarini haq-huquqlari, ayniqsa oiladagi roli bula jamiyatga nafaqat o'zlarini da oila qurishlar haqida balki bula millat tarbiyachi sifatida o'zini ko'rishdi. Ayol kishi bir o'g'il bolani emas, bir qiz bolani tarbiyasi bu millat tarbiyasi ekanligidan juda ham katta tushuncha olishdi. Bu kabi tadbirlar albatta juda ham o'tkazib qo'yish kerak deb hisoblayman. Undan tashqari qonuniy haq-huquqlardan tashqari qizlarimiz bugun din tarafdan ularga shariatda biriktirilgan qonun haq-huquqlar haqida ham bilib olishdi. Juda foydali bo'ldi. Undan tashqari ijtimoiy himoyaligisi, farzand tarbiyasidagi ayol kishining roli, boshqa uchinchi shaxslar tomonidan oilaviy muammolarda kelib chiqqandagi ularni ishtirokidagi diyatlarda qanday o'zini tutish kerak bo'lgan juda muhim. Bizning hozirgi vaqtimizda eng katta muammolardan biri ajrim masalalar ko'p bo'lganim uchun hozir qizlarimiz juda ham katta ma'lumot olishdi. Shuning uchun juda ham katta minnatdorman. Shunaqa uchrashuvlar o'tkazganiga. Hozirgi kunda filialda 45 nafar mahalliy o'qituvchi faoliyat ko'rsatmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, filialda 150 nafarga yaqin qizlar ta'lim olishadi. Mahmudova Shahnoza Abdualiyevna umumkasbiy fanlar kafedrasida katta o'qituvchi lavozimida ishlayman. Mexanika hamda materiallar qarshiligi fanida dars beraman. Bugungi suhbatimiz biz uchun juda ham muhim jabhalarni ochib berdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Sababi biz hozir oliy o'quv yurtida ko'proq dunyoviy bilimlarga egamiz desam adashmayman. Lekin jamiyatimizda jamiyat bu oiladan tashkil topgan, demak, oila arkoni esa bu ham diniy ham dunyoviy bilimlarni majmuasi hisoblanadi. Shuning uchun har bitta qizimiz uchun o'zini oiladagi haq-huquqlarini bilishi, ham diniy tomondan, ham dunyoviy tomondan bilishi bu hozirgi zamondagi har xil oqimlarga desak, hamda noto'g'ri diniy talqinlarga o'zini dunyoqarashi bilan javob bera oladi deb fikr bildirishimiz mumkin. Buning uchun sizlarga katta rahmat, bizlarga vaqt ajratganingiz uchun. Bizda talaba qizlarimizga diniy bilimlardan o'zingizlarning ma'lumotlaringiz bilan bo'lishganingiz uchun sizlarga rahmat. Odinaxon Muhammad Sodiq qizlariga kattakon rahmat deymiz. Martabalari bundan ham yuqori bo'lsin. Bunaqa uchrashuvlarni ko'p-ko'p bo'lib turishini biz juda ham xohlayardik. Rahmat kattakon.